Keler sandi, sana şomu sahar kuttum. Vedor kuttum, soğınç alam zahran yuttum. Nuri didam, fakat seni de yaşap uttum. Olislarda yürgen bolam, bir kelip git. Bu g'amlardan ado bo'ldim. Yig'lab, yig'lab. Ochlik emas, qismat borar bag'rim tig'lab. Shunday kunda kirib kelgan onang yo'qlar. Olislarda yurgan bolam, bir kelib ket. Yo'llaringda ko'zim qoldi. Bo'lib bedor. Madorim yo'q. Yolg'izlikdan bo'ldim bemor. Kelgin bolam, gaplarimdan bo'lmay bezor. Olislarda qolgan bolam, bir kelib ket. Rozidirman. Jim kelsang ham so'rashmasdan. Ojiz qoldim, hayot uchun kurashmasdan. Ulgurib qol, kafanlarga o'rashmasdan. Olislarda yurgan bolam, bir kelib ket. Kuyganlarning qalbidagi kuygan mungli kuyman. Bir tilak deb ich etimni tinmay yeyman. O'lmasimdan didoringni ko'rsam deyman. Olislarda yurgan bolam, bir kelib ket. Vujudingni cheksiz mehrim bilan o'ray. Bag'ringga bosh qo'yay, xasta ko'nglim. Kelmasang ya, ayt, manzilingni o'zim boray. Olislarda yurgan bolam, bir kelib ket. Telegram tarmog'ida birinchi bo'lgan o'zbek